Bugungi kunda biz tobora robotlar rivojlanayotgan davrda yashayapmiz. Shuningdek, o'tgan safargi videomizda biz sizni ajoyib robotlar top 10 taligi bilan tanishtirib o'tgandik. Keling, bugungi videomizda odam qiyofasidagi robotlar top 10 taligini ko'rib chiqamiz. Demak, salom do'stlar, sizlar bilan Faktlar TV. Agarda video sizga qiziq bo'lsa, yaxshilab joylashib oling. Biz esa videoni boshladik. Robot Han. Ushbu robot inson qiyofasini ifodalay oluvchi va kayfiyatlarni ko'rsatib bera oluvchi robotdir. Robotning faqat bosh qismi mavjud. Robot inson ko'zlariga qarab uni kayfiyatini tushunadi. Bu uchun robotda sun'iy ong o'rnatilgan. Shuningdek, robotda aksi urish, kulish, xafa bo'lish, turli qiyofalarga kirish, hattoki mast odam rejimini tanlab, u bilan suhbat qurish imkoniyatiga egasiz. U deyarli ko'plab tillarda suhbatlasha oladi. Robot yaponiyalik olimlar tomonidan ixtiro qilingan bo'lib, asosan insonlar bilan suhbat qurishga ixtisoslashgan. Bina 48. Ushbu robot bugungi kunning eng tez fikrlovchi roboti hisoblanadi. Ushbu robotning ham faqat bosh qismi mavjud. Robotning ma'lumotlarni qayta ishlash tezligi 48 exaflopsni tashkil qiladi. Shuningdek, robotning doimiy xotirasi 48 exabaytni tashkil qilar ekan. Ushbu robot ham asosan insonlar bilan suhbatlashadi. Bina 48 falsafa, psixologiya va ilmiy mavzularda fikrlaydi va insonlar bilan fikr almashadi. Robot dizayni David Hanson tomonidan tayyorlangan. Shuningdek, robot barcha harakatlarni sun'iy ong yordamida bajaradi. Albert Hubo. Ushbu robot ham faqat bosh qismli robot hisoblanib, u mashhur fizik olim Albert Einsteinning qiyofasi asosida tayyorlangan. Robot yangi AA nomli akkumulyatorlar yordamida harakatlanadi. Robot asosan insonlar bilan suhbat quradi va insonlarga turli mavzularda ma'ruzalar o'qiydi. Undan tashqari, hattoki insonlar bergan ilmiy savollarga javob berish imkoniyatiga ham ega. Shuningdek, yangi ma'lumotlarni o'rganish imkoniyatiga ham ega. U yangi ma'lumotlarni o'zining onlayn xotirasiga saqlab boradi. Robotning barcha harakatlari sun'iy ong yordamida boshqariladi. Actroid. Actroid ham inson ko'rinishidagi robot bo'lib, u inson bajara olishi mumkin bo'lgan ba'zi narsalarni takrorlaydi. Masalan, insonlardek harakatlanishi, ko'z harakatlari va hattoki motor yordamida nafas olishi ham mumkin. Robotning terisi haqiqiy ko'rinishi uchun silikondan tayyorlangan bo'lib, undan tashqari robotda stereodinamika joylashtirilgan. Bu esa robotning so'zlarini haqiqiy chiqishiga yordam beradi. Shuningdek, robotda turli kayfiyatlarni ifodalash, turli ovozlarda so'zlashish va suhbat qurish imkoniyatlari mavjud. Ularning barchasi sun'iy ong yordamida boshqariladi. Asuna, haqiqiy odam qiyofasidagi android. Uni birinchi marotaba Yaponiyaning mo'jiza ko'rgazmasida omma e'tiboriga havola etishdi. U yaponiyalik muhandislar tomonidan ixtiro qilingan. Ushbu ko'rgazmada terini modellashtirishga oid ixtirolar ko'rsatilayotgan edi. Uni birinchi marotaba ko'rgan insonlar uni odamdan farqlay olmay qolishdi. Robotning bo'yi 152 sm, og'irligi esa 40 kg'ni tashkil qiladi. Shuningdek, robot ko'zni harakatlantirish, kayfiyatlarni ifodalash va insonlar bilan suhbatlashish imkoniyatlariga ega. Bu harakatlarning barchasi sun'iy ong yordamida boshqariladi. Katamaroid va Atanaroid. Ushbu ikkala robot ham yaponiyalik muhandislar tomonidan ixtiro qilingan bo'lib, robot asosan boshlovchilik qilish, yangiliklarni o'qish vazifasini bajarishga tayyorlangan. Ushbu robotlar hozirgacha ishga tushgani yo'q, lekin ushbu robotlar sun'iy ong yordamida yangiliklarni insonlardan ko'ra aniqroq va xatosiz yetkazib bera oladi. Robotlarning terisi haqiqiy teriga o'xshashi uchun silikondan tayyorlangan. Robotlar insonlardek harakatlana olish va so'zlasha olish imkoniyatlariga ega.
Bularning barchasi sun'iy ong yordamida boshqariladi. Erika. Erika bu dunyoning eng aqlli va eng chiroyli robotlarning biridir. Ushbu robot yaponiyalik olimlar tomonidan ixtiro qilingan va bu robotning o'z fikri mavjud. Ya'ni ushbu robot sun'iy ong yordamida atrof-muhitdagi ma'lumotlarni o'rganadi va unga fikr bildiradi. U ko'pincha multfilmlarni yoqtirishini ta'kidlaydi. Shuningdek, robot insonlar bilan suhbat quradi. Agarda siz undan uni yoshini so'rasangiz, bu sizning ishingiz emas ekanligini ta'kidlaydi. Undan tashqari, robot turli qiyofalarni va kashfiyatlarni ifodalaydi. Robot Asaki Kyoto tomonidan kashf etilgan va robotning barcha harakatlari sun'iy ong yordamida boshqariladi. Ibuki. Ibuki yaponiyalik olim Hiroshi Ishigura tomonidan kashf etilgan. Ushbu robot insonlarga yordam berish va ular bilan suhbat qurish uchun ixtiro qilingan. Robotning ko'rinishi chinakam yosh bolani eslatib yuboradi. Robot turli kayfiyatlarni ifodalash, ko'z harakatlarini boshqarish va sun'iy ong yordamida fikr bildirish imkoniyatiga ega. Robot maxsus g'ildiraklar yordamida harakatlanadi. Robotning bo'yi 120 cm, og'irligi esa 37 kg'ni tashkil qiladi. Robotning terisi plastik va uglerod aralashmasidan tayyorlangan bo'lib, u chinakam teriga juda o'xshab ketadi. Robotda jami 48 ta motor mavjud bo'lib, bu robotga harakatlanish va turli buyumlarni ushlash imkoniyatini beradi. Robotning barcha harakatlari sun'iy ong yordamida boshqariladi. Geminoid DK. Bu robot insonga shu qadar o'xshaydiki, uni bir qarashda insondan farqlab olish juda ham qiyin. Ushbu robot ham yaponiyalik muhandislar tomonidan kashf etilgan va ushbu robot kompyuterga ulangan. Uning barcha harakatlari ana shu kompyuterdan boshqariladi. Robot muhandislari uni Olburg universitetining dotsenti Henrik Hort qiyofasi asosida tayyorlagan. Robot inson harakatlarini takrorlay oladi va yangi ma'lumotlarni saqlash imkoniyatiga ega. Robotning barcha harakatlari sun'iy ong yordamida boshqariladi. Hozircha robotning vazifasi faqat insonlar bilan suhbat qurishdan iboratdir. Sofiya. Ushbu robot Gongkongning Hanson Robotics kompaniyasi tomonidan ixtiro qilingan. Robot asosan insonlarni o'rganish va ular bilan suhbat qurish uchun ixtiro qilingan edi va shu maqsadda unga sun'iy ong o'rnatilgandi. Lekin barchasi kutilgandan da a'lo darajada bo'ldi. Robot barcha inson harakatlarini takrorlay olardi va yangi bilimlarni o'rganish imkoniyati mavjud edi. Robotda ko'z harakatlarini boshqarish, kayfiyatlarni ifodalash, suhbatlashish va fikrlash imkoniyatlari ham mavjud bo'lganligi uchun u juda ko'p insonlar bilan suhbat olib bordi. Bular ichida olimlar va mashhur insonlar ham bor edi. Natijada robot juda ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldi va uning bilimlari ortib bordi. 2017-yili hech kim kutmagan bir voqea sodir bo'ldi. Ya'ni Saudiya Arabiston hukumati robot Safiyani Arabiston fuqarosi deya e'lon qildi. Nega bunday bo'lganini bilmayman-u, lekin ushbu robot yagona fuqarolikka ega bo'lgan robotdir. Do'stlar, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa yoki shunchaki foydali bo'lgan bo'lsa, unda like bosing. Videoni do'stlaringiz bilan bo'lishing va kanalimizga obuna bo'ling. Agarda qandaydir fikr yoki mulohazalaringiz bo'lsa yoki kanalimizda qandaydir yangi video ko'rishni istasangiz, uni izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Biz siz aytgan videoni sifatli qilib tayyorlashga harakat qilamiz. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni ham unutmang. Shunda siz bizni qiziqarli videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Sizlar bilan Faktlar TV kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.